Xorazm va Toshkent o'rtasida 1000 kilometrdan ziyod masofa bor. Endi tasavvur qiling, og'ir ahvoldagi bemorlarning shuncha chaqirim yo'l bosib, dardiga davo izlab poytaxtga borishini. Yo'l mashaqqatlari-yu, transport va zarur ehtiyojlar uchun sarflanadigan xarajatlarni qo'ya turing. Ba'zi tibbiy tekshiruvlar, yuqori texnologik operatsiyalar, dori-darmon, shifoxona o'rin-joyi uchun talab etiladigan to'lovlarni aytmaysizmi? Bu ayniqsa ehtiyojmand oila vakillari uchun og'irlik qilishi tabiiy. Shuni inobatga olib, Sog'liqni saqlash vazirligi navbatdagi xayrli tashabbusga qo'l urdi. Ya'ni poytaxtdagi eng malakali shifokorlar, sohaning professional mutaxassislaridan iborat 150 nafardan ziyod guruhni hududlar bo'ylab o'tkazilayotgan sog'lomlashtirish aksiyasiga jalb etdi. Davlatimiz rahbari ta'bir bilan aytganda, O'zbekiston tibbiyoti xalqqa yanada yaqinlashdi. Qashqadaryo, Namangan, Surxondaryo, Farg'ona, Buxoro va Toshkent viloyatlaridan so'ng navbatdagi ana shunday ezgu tashabbusning yangi Xorazmga qaratildi. Bu yerda ham chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar, shifokorlar maslahati, noyob jarrohlik va yuqori texnologik zamonaviy operatsiyalar bepul amalga oshirilmoqda. Sog'lomlashtirish aksiyasi doirasida biz ikki bosqichli, ya'ni mahallabay va shu mahallabay ko'riklar orasida kerakli bemorlarni tanlab, ya'ni ularga hozirgi kunda buddagi mahalliy shifokorlar bilan birga yuqori texnologik metodlarni yo'lga qo'yishni amalga oshirdik va hozirgi kunda mana ko'rayotganingizdek bemorimiz disk churrasi diagnozi bilan kelganlar, ya'ni buni biz aniqlashtirib bu hozirgi yangi metod orqali biz hattoki ba'zi operatsiyaga loyiq bo'lgan bemorlarni operatsiya yo'li bilan 5 minut davomida shu inyeksiya, ya'ni rentgen ostida inyeksiya yo'li bilan shu og'riq va shu darddan biz xalos qilishga hozir muvaffaqiyat bo'lamiz. Bir oyog'imni Toshkentda qo'ydirib kelganman. 13 yil oldi. Avo balam. Men ibu 7-dilanji operatsiya bu. Avo 7-dilanji operatsiya. Davolaymiz, men yarayman mekan balam operatsiya dedim. Yarayısız, üzerimiz kılamız dediler. Yaxşı balam dedim. Kan kuydular. Hava devliyem gördüler. Hemme analizden teşkirdiler. Yok yakşayken kudaga şükür. Yakşı çıktı epilesede. Prezidentimiz hem sağ yürüyeyi bizlere baktığımıza kudayım kudaventa. Hemme söğünü bitirdiler. Hursent olup. Bala çağalarım. Rahmet. Gurlanlik 36 yoshli Isombek Haytboyev poytaxtdan bir guruh shifokorlarning Xorazmga kelganini eshitib, viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markaziga dardiga davo izlab keldi. U ko'p yillar chap tomonlama displastik koksarteroz kasalligi bilan qiynalgan. Og'riq kuchli bo'lsa-da buning davosi yo'q, tug'ma kasallik deb shifokorga murojaat qilmay yurgan. Poytaxtlik va mahalliy shifokorlar unda ham yuqori texnologik operatsiyani o'tkazishdi va ko'rib turganingizdek, amaliyot muvaffaqiyatli kechdi. İşlerim juda qiyin edi, hareketim juda qiyin edi. Qiynalardim, o'ta kuchli og'riq bo'lardi. Keyin bu yerga kelib, doktorlar bilan maslahat qilib, mana Bekmetov Ravshan ismli yuqori malakali shifokor yordam berib, o'zi hech qismi yaxshi bo'lib ketadi deb shu operatsiya, endi protez operatsiyasini o'tkazdik. Xudoga shukr, juda yaxshi chiqdi. Doktorlarga katta rahmat. Bizning davlatimizda har bitta taqdir e'tiborga olingan, e'tiborda. Prezidentimizga katta rahmat aytaman. Mana shukrlarga yetirganiga ham katta shukronalar aytaman. Mehr berib qarayapti, borini beryapti. Bular baraka topsin. Ortopediya travmatologiya sohasi bo'yicha eng murakkab operatsiyalar ro'yxatiga kiradi va chanoq son bo'g'imi, tizza bo'g'imi endoprotezlash operatsiyasi yuqori texnologik radikal operatsiya hisoblanadi. Bu murakkab bemorlar, ko'pchilik bemorlar qanaqa operatsiya qilinishini, bu kasallikni davosi bormi, yo'q, bexabar yurgan odamlar ko'pchiligi. Biz ham mana viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi mutaxassislari o'sha birlamchi bo'g'imga tushib mahallabay mahalla ichiga kirib bu bemorlarni ko'rib, sizlarni operatsiya qilish mumkin, davolash mumkin deb birlamchi nimadan keyin ikkilamchi viloyat ko'p tarmoq tibbiyot markaziga olib kelib, shu yerda davlat tomonidan subsidiya ajratilgandan keyin
Mana yukarı teknolojik operasyonlarni qilib, xalqimizni qiynalgan bemorlarni sog'lomlashtirishga erishyapmiz. Mana bugun Respublika Islohotchilik Traumatologiya Ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazidan bir guruh mutaxassislar keldi. Ular bilan ham birgalikda yukarı teknolojik operasyonlarni o'tkazyapmiz. Bunun natijasida xalqimizni orasida kasallanish darajasini kamaytirish, xalqimizni sağlam turmuş tarzına tarif bilir. Birlamchi bo'g'imga tushish asosiy maqsadimiz. 12 yoshli Behzodjon Ismoilov bolaligida raxit kasalligi bilan og'rigan va shu kasallikning alomati sifatida unda ko'krak qafasi girdobsimon deformatsiyasi aniqlangan. Shifokorlar uni jarrohlik amaliyotiga olib kirish uchun tayyorlashyapti. Toshkentdan keldi, mana yordam yetadi, ko'ryapti. Bugun mana operatsiyasi yetadi. Xudo shukr, yaxshi hammasi. Qabrg'asini netgan go, mana sal qishayish bor go. Qabrg'ada qishayish bor. Tez charchab qoladi. Buning tenglari ulkan bu sal nira. Tez hasildab qoladi nafasi. Charchab qoladi. Shu orqali olib keldik biz. Ayni paytda Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazining bir guruh mutaxassislari xorazmlik hamkasblar bilan birga 12 yoshli bolada murakkab jarrohlik amaliyotini olib borishmoqda. Ushbu bolada raxit kasalligining alomati sifatida ko'krak qafasi girdobsimon deformatsiyasi aniqlangan va sog'lom tengdoshlaridan farqli ravishda u tez-tez charchab qoladi, holsizlanadi, uyqu tortadi va tez-tez hansiraydi. Va shifokorlarning aytishiga qaraganda, ushbu amaliyotdan so'ng u sog'lom tengdoshlari qatoriga qo'shiladi. Hozirgi amalga oshirilayotgan operatsiya bu o'sha ko'krak qafasi girdobsimon deformatsiyasini korreksiyalash maqsadida Donald Nas operatsiyasi amalga oshirilmoqda. Operatsiya jarayoni hozir boshlanadi. Bu operatsiyani afzalligi o'sha kam invaziv yo'l bilan o'sha deformatsiyalangan ko'krak qafasini to'g'irlash va bu o'z navbatida o'pkani nafas olish hajmini oshirish va yurakni ishlash maydonini tiklash maqsadida qilinadigan operatsiya. Bu o'sha boyiga ta'kidlab o'tgandek, o'sha raxit asorati hisoblanadi. Bolaligida raxit bo'lgan bemorlarda yosh o'tgandan keyin bu deformatsiya ko'proq namoyon bo'lish boshlaydi. Bu bemorda o'sha xansirashlar, o'sishdan orqada qolish va o'zi bilan tengdoshlarining o'rtasida uyalish, qisinishga sabab bo'ladigan nima holat. Bu bemorimiz o'sha uzoq yillar davomida shu o'zini shu mahalliy shifokorlarning nima ko'rigida bo'lgan, keyin men bu Sog'liqni saqlash vazirligini aksiyasi bilan shu uylariga borib ko'rilgandan keyin bu narsa o'sha operatsiyaga ko'rsatmaligi topildi, aniqlandi va shu imtiyozli asosida mana shu bemor davolanib, hozir mana operatsiya qilib berilyapti. Operatsiyadan keyin bemorga uje boyiga ta'kidlaganimdek, o'sha nafas olish hajmi oshadi. Bemor uje oldingi shikoyatlar, ya'ni ko'p charchash, tez-tez nima qilish, uyquchanlik holatlari o'zidan o'zi yo'qoladi. 56 yoshli Husanboy aka qizining ko'z oldida sarg'ayib, buyrak yetishmovchiligidan aziyat chekayotganiga qarab tura olmadi. 29 yoshli Dilband yakkay yolg'iz jigarbandiga buyragining bir parchasini berishga ahd qildi. Ularda ham sog'lomlashtirish aksiyasi doirasida poytaxtlik shifokorlar jarrohlik amaliyotini o'tkazishdi. Davolashning eng yaxshi yo'li shu buyrak ko'chirish maqsadida ishda vrachlarimiz shu bilan mana bu vahidovga bordik. Biz vahidovga nimalardan o'tib, analizlardan. O'zimizda Xorazmda operatsiya qilishni rejalashtirdilar. Yaxshi maslahat berdilar. Oxir shu yaxshi bo'lib ketsam, Xudo xohlasa, ota-onamni, qaynona-qaynotam hammalarini xizmatlarini qilaman. Eng rahmat prezidentimizga ham qarab turmasdan bizga yordam beryapti. Hamma kim ta'minlangan bemorlarga yordam beryapti. Mingdan ming rahmat prezidentimizga ham. Najotbaxsh xabar, ezgulik jarangi tez tarqaladida. Poytaxtlik shifokorlarning kelgani bir pasda Xorazm bo'ylab yoyildi. Kimdir o'z dardiga davo topish ilinjida, yana kimdir jigar go'shasini yetaklab kelgan. Xassaga tayanib qolgan yoki aravachaga mixlangan otaxon va onaxonlar.
qo'li yengil kasb sohiblari ular bilan tillashyapti. Nufuzli ixtisoslashtirilgan tibbiyot markazlari rahbarlari, yetakchi klinikalarning manaman degan professorlari ularning dardlariga davo bo'lishyapti. Xastaliklarga chora izlashyapti. Aslida sog'lomlashtirish aksiyasidan ko'zlangan maqsad ham shu.